Hammaga assalomu alaykum. Bizda keyingi navbatdagi zatatdan zdaniyamiz. Ko'p turganingizda hammaga tanish bo'lgan Berni tumanimizdagi Munar kafening qaptalyog'i bo'ladi. Yer maydoni 40 sotik, ko'cha 50 ga ketish ko'cha bo'ladi. Vodokachkaning yanında joylashgan. Yo'lning bo'yinda yer maydoni 40 sotik, ana shu ko'p turganingizda yo'lning ustuna Munazzaning qaptalini 2 etajli tiklashga ruxsatlar ham olib turibdi ekan. Agar sotib olgan bo'lsangiz, prямо 2 etajli tiklab qanaqadir biznes boshlaman deb yurgan bo'lsangiz, biznesmenlar uchun zo'r yer ekan. Aynag'inda uzunligi 50 metr, 55 metr bo'lgan gостиница ham ishlab turibdi. Hozirgi kunda ichining sharoitlarini bir ko'rsatib beramiz. Video davomida qolgan ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Ketdik. Gостиницаning alyoq ko'rinishi bo'ladi. Uzunligi 55 metr, uzunasini polni. Minerlari bog' bo'lib turibdi. Bo'rlardan ishlab olatan bo'lsa, shinamgina dam olatan yeri salqin tallarning tiyinda. Chegarasi mana polni Manarning nesidan tamom bo'lgan yeridan shu yerda mana erchadan bu yog'ina polni zaborning cheti bilan chegarasi tushgan bo'ladi. Bu yoqlarda kuxnyalari bu yerda mehmonlar dam olgan ekan. Atak içinde mehmonlar dam olgan ekan. Hozirgi kunda klientlari bor. Bu yoqlar polni meva daraxtlari, salqin shabada zo'r bo'lib chiroyli turibdi. Buni qarasam, mana 2 xonali, 1 xonali, 1 xonali, aynan yana 2 xonali, 3 xonali shunday. Bu yerda sirtqi nelari bor ekan, hojatxonalari bor ekan. Tamom bo'lgan chegarasi ana shu zaborning yonidan bo'ladi. Bu yog'i mana shu zaborning cheti bilan keladi chegarasi. Bu yog'i orqa yog'i esa ana shu stoyashki bilan aylanib bu yoqqa qarab ketadi mana. Uzunasini. Polni uzunni ana shu bilan cheti chegarasi shu yerdan tamom bo'ladi. Bu yog'i yashil zona. Tallar egilib turibdi. Bu yoqning mana shu tallardan salqin shabadasidan foydalansalar bo'ladi. Salqin bo'lib turibdi, chiroyli bo'lib. Gap bo'lishi mumkin emas. Gostиницада yaqinda remont bo'lgan, ko'rtuqlarga oynalarni nelari qo'yilib, yaqinda remont bo'lib, ichlariga ham yeri avoylar bilan vanna sonzillari ichida hammasini ishlab turibdi mana. Mana shu yerdan chegarasi ham kelgan. Atak bu yerda qozon o'choqlari da bor ekan, foydalansalar bo'ladi. Mana birinchi xonasi отдельный, bu yerga bir do'kon ochib olsanglar bo'ladi. Hozirgi kunda yo'q turibdi. Ichida nelar da bor ekan, do'kon qilib ochib Zdaniyamiz bilan ko'rib tanishdilar. Yer maydoni 40 sotik, gostиница 55 metr uzunluğuna salınib turibdi. İşlab turibdi. Hozirgi kunda shunday remontlar amaliyotda ishlangan. Obzorda ko'p chiqishingiz mumkin. Mana Munarning qaptali yo'lning bo'yina qaragan ya'ni aytganimizdek 2 etaj zdaniya tiklashga ruxsat ham olib turibdi ekan, tayyor. Dokumentlarning hech qanday muammosi yo'q. Dokumentlarni ko'rib, kelib baholarni kelishib, egalari bilan telefon kelib ko'raman desanglar, qiziqqanlarga ko'rsatamiz. Egasi bilan gaplashib, o'zingiz ustida shapatlashib, xudo xolasa baraka etib olaverasizlar. Adres 50 ga ketish, mana Andreya Panikaqdan kelgandan keyin bu yog'i 50 ga ketish bo'ladi. To'g'riga Tazarportga o'tib ketasizlar. Aylansanglar, bu yoqdan 50 portga ketasizlar. Shu ko'chada yo'lning bo'yida Munarning yan tarafidagi zdaniya bo'ladi. Bizlardan uzoqlashmang, sizlar bilan men Terimcha.